Qodir aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'chqorlaringizni ko'ring. To'rtta qoldi. Kecha o'tgan kuni bittasini so'ydim. O'shanga ko'ring deb qo'chqorlaringizni. O'tgan yili sentyabrda olganman sizdan. Bilasiz aka? Ana qarang, yaxshilar. Mana shular 52 kilo, 51 kilo живой вес ga chiqqani. Ani chegaraningiz 40 kilo chiqqan o'sha paytda живой вес ga. Qora где-то 47, 46 kilo atrofida bo'lgan. Mana shu jigaring 53 kilo chiqqan, mana bunisi 50 kilo chiqqan. Bittasini nomeri qolgan, hammasiniki tushib ketgan qulog'ida, bir-birini tishlab-tishlab o'tib tashlagan. Obuna va izoh qoldirib, yuksalishimizga hissa qo'shing.